Местоположение ngizni tashlang, boraman bir kun. Bir kun emas, hozir kel. Hozir borolmayman. Qo'tog'imga kelolmaysanmi? Yugurib kelasan, emaklab kelasan, hozir chaqirsam. Taksi chaqirib beraman, Yandex bilan yetib kelasan hozir, tushundingmi? Qo'toq kelolmayman, borolmayman, qilma menga. Kelasan, нахуй, kelmasang ko'tingga chiqaman, tushundingmi? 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 Kelaman jonim de, et. Jonim, san uchun boraman hamma joyga de, et. Et. Mayli, sen uchun hamma joyga boraman. San uchun hamma joyga boraman. Jon, de, erkala mani. Erkala. Erkalama, voy bo. Sendan erkala ozgina. Ha, qo'toq boshmasan, men erkalayman, пидарас, puling yo'q, narsa yo'q, bir kambag'al bo'lsang. San mani erkala, san mani erkala. Bo'pti, qancha oylik olasan bir oyga? 100 000 rubl. 100 000 rubl. 100 000 rubl. Qo'toq ham bo'lmaydi 100 000 rubl. Bo'pti, hozir lokatsiya tashlayman, men Moskvadaman, kelasanmi? Ha? Yarim kecha borladimi? Inayni amini yebsan, yarim kechasi bo'lsa ham kelasan, aytyapti. Ko'tingga sikaman kelmasang, tushundingmi? Amingni chiqazaman hozir kelmasang. Kelasan нахуй. Kelib amimni qizarguncha yalab berib ketasan. Tushundingmi? Yalagandan so'ng ko'ramizmi? Ha? Ko'ramizmi yalagandan so'ng? Yalagandan keyin nimani ko'ramizmi? Yalagandan keyin nimani ko'rishing kerak? Amimni chetga qaratib qo'yasan, to'qaytib qo'yib yalaysan. Tushundingmi? Tiling ko'rsat, tiling ko'rsat, tiling ko'rsat, tiling Paqa-paq ko'rsat. bo'ladimi? Tiling ko'rsat. Paqa-paq bo'ladimi san? Ha, tiling ko'rsat. Paqa-paq bo'ladimi? Ha, bo'ladi. Tiling ko'rsat. Ko'rsat. Ha, ko'rsating u yanga. Ko'rsatman, ko'rmayapman, гандон, ko'rsat. Qani? Ha, mana oqarib ketgan tiling. Oxirgi marta qachon am yalading, пидарас? Men am yalamayman. Qo'tag'imni yebsan, yalaysan нахуй. Men ochib bersam qizarguncha yalaysan ertalabgacha, tushundingmi? Tushundingmi? Men unday qilmayman. Qilma menga, yalaysan нахуй, tushundingmi? Yalamasang ko'tingga страпон imni tiqib ko'tingga sikaman. Yoki yalaysan, yoki ko'tingga sikaman. Tanla. Tanla. Qaysisan? Yo ko'tingga siktirasanmi menga, yo amam yalaysanmi? Tanla. O'zingiz qilma bo'lasiz uni. Qilma menga, to'g'rilab gapir, men bilan to'g'rilab gaplash. To'g'ri gaplashib o'tiribman. Yo'qsa nima qilib o'tiribman siz bilan? Qanaqa qilib yalaysan, xo'p ayt. Ko'zlaringni yumib, o'sha tasavvur qilib, tillaringni chiqarib ko'rsatib ber menga. O'zingiz ko'rsata olasizmi hozir? Ko'rsataman. Ko'rsat deyapman senga, itvachcha. Ko'rsat. Shahzoda, rahmat. Пончик lar uchun. Ko'rsat, qanaqa qilib yalaysan? Men yalamayman dedim-ku. Yalaysan нахуй, yalamasang ko'tingga sikaman страпон im bilan, tushundingmi? Yalaysan, гандон. Yalamasang ko'tingga sikaman. Tushundingmi? Yalaysan. Qizarguncha yalaysan. Alaykum assalom, yaxshimisan? Qizarguncha yalaysan, qizarguncha. Yalamasang ko'tingga sikib imingni chiqazaveraman. Yoningda kim bor? O'rtog'ing bormi? Qo'toqbosh, qo'ling singir itvachcha, urma mani, гандон. Men yonimda hech kim yo'q. Ha? Enangni amiga urasanmi mani, qo'ling singir? Ha, qo'ling singir itvachcha, nima urasan mani? Urmaganman. Urib qoladimi sizdek qizni? Hozir qo'ling singir, hozir mani urding ko'san. Xudodan topqir. Bo'pti, 100 000 oylik olasan. Uni Sizdek chiroyli qanchasini qizni uyingga urib qoladimi? Ha, 100 000 oylik olasan, uni qanchasini uyingga jo'natasan? Hammasini? Hı? Hammasini jo'nataman. Menga подарка olib kelmaysanmi hozir yo'lda kelayotganda? Men Moskvada metro Izmailskiyda turaman. Sen qaysi metroda turasan? Manmi? Hmm. Kuzminki. O, как раз yaqin, yonimizda. Подарка madarka olib kelishga puling bormi? Гандон, yo metroda kelasanmi, пидарас? Men metroga chiqmayman. Ha, mashinang bormi? Mashinam bor. Qo'toqni yebsan, ko'tingga tepsa, ikkita tashag'ing shaqillab yotibdi. Qo'toqda mashinang bo'ladimi sani? Qo'taqda mashinang bo'ladimi sani? Mashinam bor mening. Nima aldayapsan? Sen men Mashinam yaqinroqga, bor, yaqin, yaqinga, bu yoqqa, bu yoqqa. Sen mani ko'zimga qarab turib nima aldayapsan? Yaqinroqga. Yaqinroqga, uying sovuqmi? Nima bunday Mana. burkanib kiyinib olgansan? Uying sovuqmi? Sen nima men ko'zimga qarab yolg'on gapiryapsan, itvachcha? Ya, yolg'on gapiryapman. Ko'zingni Yolg'on ochib, gapirmayapman. ko'zingni ochib gaplash men bilan, ko'zingni ochib. Mayli, o'zingiz nechinchi yilsiz? Ha, bitta savol beraman. Man 2000-yilman. Davron, qara, senga bitta savol. Bulbuling размер i nechi? Nima? Bulbuling размер i nechi, bulbuling? 30 santimetr. Qo'tag'imni yebsan shu gapingga. Itvachcha, 30 santimetr qo'tag'ing bo'lsa, amyalab yurasanmi sen, гандон? Nima deyapsan? 30 santimetr qo'tag'ing bo'lsa, sen eskortda bo'lib Ishonmaydi. eskortda biladi, ana o'rislarni kampirlarni amini yalab sikib yurasan biladi, pul olib soatiga. Ishonmaydimish. Qani, ko'rsat. Ekran o'ng tomonga sur, qara, ekran, Davron, ekran o'ng tomonga sur. Surda pastda tini bos. Ikkalamiz gaplashamiz. Hech kim, na odamlar hammasi anaqa qiladi hozir. Ekran o'ng tomonga bunday sur. Sur ekran o'ng tomonga. Pastda T degan harf chiqadi, o'shani bos. Bos. Sur bunday. Ekran o'ng tomonga sur. Surdingmi? Ikkalamiz dildan suhbat quramiz. Yo'q, kamerani o'qqa qaratma. Mana shunday ekran turibdi-ku, mana ekran. Shuni bunday o'ngga qaray sur. Sur, o'ngga surasanda pastda Tni bos. Menda chiqmayapti u. Chatilmagan meniki. Ama, inayni ama. O'sha yerda hozir bitta am bor desam, qanaqa qilib yalash kerak buni deb so'ramasding, a? Sur ekranni o'ngga. Sur. Sur ekranni o'ngga. Ekranni bunday, ekran o'ngga sur, Davron, qo'toq bo'sh, asabimga tegma man ertalabdan. Shuni o'ngga surasan, pastda T degan harf bor, shuni bos. Chiqdimi? Yo'q deyman menikida. Chiqmadi menikida. Ey Xudo, o'zing sabr ber menga. Xo'p, bo'pti, qani, tualetga kir, vannaga kir, vannaga, Davron. Vannaga kir. Vannaga. O'zingiz ko'rsatasizmi? Voy, inayni ami, endi ko'rsatmay nima qilaman? Ko'rsataman-da, конечно, kir. Kir, hozir chaqir. Qani, ko'rsating o'zingiz. Taksi, hozir qara. Hozir taksi chaqirib beraman. Yandex taksi chaqirib beraman. O'sha taksi bilan kelasan men oldimga. Kir, vannaga kir. Kir. Vannaga. Yo'q, o'zingiz boshda ko'rsating. Ko'rsataman, ko'rsataman. Endi sen vannaga kirsang ko'rsatamanmi? Endi bu yerda o'tirib ko'rsatmayman. Ekranni o'ngga sur, hech kim ko'rmasin bizlarni yomon. Гандон man ekranni o'ngga surib qo'yganman. Kallangga qo'tag'im itvachcha. Nima qilyapsan? Asabimga o'yna, пидарас. Ko'rsatsa, ko'rsatmasa siktir нахуй. So'kinmang, so'kinmang. Vannaga kirman, asab qilib tashlayapsan sen. Kir vannaga. Vannaga kir. Nima qilasiz? Kir vannaga, kir, o'rgataman, kir. Nima qilmoqchisiz vannaga kirganda? Voy, enangni ko'tiga eshak siksin sen, пидарас navaru. Zayba qilgan umrimni yarmini yeding. O'zi настроение m yo'q, qo'tovosh. Kirsang kir, kirmasang siktir нахуй, nervimga tegmay mani. Kirasanmi? So'kinmang, so'kinmang. Kirasanmi, kirmaysanmi? Men qizlarga so'kinmay. Qizlarga so'kinmayman. Men. Cho'kmaysiz, qizlarni faqat qilib amini yalab yurasan. Kirsang kir, kirmasang siktir deyapman man senga. Kirasanmi, kirmaysanmi? Men jahlim chiqaryapsan hozir. Davron. Davron. Ko'rsatasizmi? Ha. Ko'rsatasizmi? Kir, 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 ko'rsataman mana. Yur, yur, давай, kir. Yur, yur. Qani? Voy, kir, itvachcha, Qani? Vannaga kir, mana vannaga kiraman, itvachcha, kir vannaga. Men спальня ga boraman. Vannaga kir. Boyagi do'sting eshitib qolmasin. Kut. Boya do'sting eshitib qolmasin, vannaga kir. Mana, mana. Mana. Qani, qani? Kiyimlaringni yech, yech ustingdagilarni. Yo'q, Voy, o'zingiz boshda ko'rsating. Ustingni. Voy, yech, qo'tobosh, ustingni yech. Faqat osilib turgan xo'taqni O'zingiz ko'rsataman ko'rsating. Menga. Bunday figuralaring ko'rsat, bunday ko'ray. 10 ming rubl pul beraman kelib ketishingga. Yo'q. Bo'pti, 15 ming. Taksi mandan, yeb ichishi mandan. O'zingiz ko'rsating boshda ham. Voy, Ko'raylik. Sen manikini ko'rsang, ishon, yalab yeyman deysan, ertalabgacha yotasan qizarguncha yalab, itvachcha. Bo'l, ko'rsatsang ko'rsat. Yo'qol, unaqa bo'lmasa ko'zimga ko'rinma, itvachcha. Ko'rsatasanmi, ko'rsat, qo'tag'ing ko'rsat. Bo'pti, kiyiming yechma, qo'tag'ing ko'rsat. Ko'rsat. Nima qilasiz ko'rib? Ayniqsa 30 santimetr deding-ku, ko'rsat. 30 mi, 40 mi, 50 mi ko'raylik, ko'rsat. Erkak gapiga действие qilishi kerak. Давай. Shu vaqt uxlab yotyapti o'zi. Uxlab yotsa, bunday, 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 bunday qilib ushlab ushlab yuborsang turadi, itvachcha. Nima uxlaydi u? Bunaqa paytda ham uxlaydimi? Siz ko'rsating, oson o'zi turadi o'zi. Nimaga qilib mani nervimda yo'qol, tush pastga. Tush bor, yo'qol. Men sen bilan вообще gaplashma. Uyimga chaqiray deb o'tiraman man seni, itvachcha. Uyimga chaqiray deb o'tiraman man seni. Man seni mehmon qilay deb o'tiraman, a. Qara, mana pizzalar заказ qilib qo'yganman. Mana ikkalamiz o'tirib pizza yeymiz, maza qilib deb. Qara, mana pizzalar заказ qilib qo'yganman. Bo'l. Ikkalamiz Mayda, men tualetga ovqatlanaman, kirmoqchiman. Hozir chaqiraman uyga. Voy, kir vannaga, itvachcha, asabimga Mayda, tegmay. Tualetga kirmoqchiman. Mayli, xo'sh. Yaxshi qoling. Yaxshi qol. Qani, tualetga kirganda ko'rsatchi, qani kichkinami, katta ko'rsat, bunday yotgan paytda ham ko'rsat, mayli. Qani, yotgan paytda ham ko'rsat. Nimani ko'rmoqchisiz? Ko'rsat, Tualetga ko'rsatsang kirmoqchiman. Ko'rsat. Mani nervimga tegavermay, Davron, zaybat qilding. Bunday, bunday, bunday qo'ling bilan ushlab ushlab turg'iz. Turg'izmayman. Nimaga turg'azaman? O'tiribsan, ko'tlarga o'xshab. A, turib turib O'tiribman. siy, erkak kishi turib turib siyadi-yu. O'tirib siymaydi. Shunday. Erkak kishi turib turib siyadi-yu. Jon, asal, asal. Ke erkalayman o'zim. Davron, o'siryapsizmi? O, O'sirma. hech kim kelyapti deyman. Ha? Qani, bulbuling ko'rsat, bulbuling ko'rsat. Ichim og'rib turibdi. Jon, jon, jon. Mayli, iching og'risa og'irsin, mayli, jon. Bo'lmagingni yoningda olib berib turaman, jon. Qani, bunday ko'rsat, bulbuling bitta bunday bunday qilib ko'rsat. Bunday qilib. Qara, mana, mana. Mana, qara. Mana, qara, mana bunday qilib turib, bunday qilib ko'rsat, bitta ko'rsat, qo'l. Voy, bitta ko'rsat. Nima qilasiz ko'rib, nima qilasiz? Voy, bitta ko'ray. O'zingiz ko'rsating. Davron, Ko'rsating. Ko'rsataman, jon, jon, asalchiman. Jon, kallangga qo'tag'im, itvachcha. Ko'rsatsang ko'rsat, ko'rsatmasang siktirib o'tdi asabimga tegmasdan. Пидорас нахуй. Ko'rsat. Bitta kayf qilay, jon. Voy, asalim. Bitta kayf qilib ko'rsin. Ko'rsatsam o'zingiz ham ko'rsatasizmi? Ko'rsataman, ko'rsataman. O'tirgan Bitta joyingizda. ko'rsataman. Men bitta gapiraman, ko'rsataman. Bitta ko'rsat. Bitta ko'rsat bo'ldi. Bitta ko'rsat. Qara, подписка ga Qani, sani, qara, подписка Siz ham ga ko'rsating. sani, eshit, подписка ga sani qo'shib, admin berib, hozir uyimga chaqiraman sani. Moskvadaman. Как раз mana yonimizda, qara. Mana. Qara mana. Mana qara. Mana jon, jon adasi. Man seni aldamayman-ku. Mana. Mana, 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 mana. Mana. Yonimizdamiz mana. Tuman bo'lib turibdi mana. Ko'cha bilasiz-ku, hozir tuman bo'lib turibdi. Voy billah, onangniski nima bo'lib qoldi mana, to'xta. Ha, mana. Давай. Ko'rsat. Bitta ko'rsat, Davron. Men jahlim chiqarmagin, bilasan, so'kib tashlayman hozir, гандон. Ko'rsatsang, ko'rsat. Davron, Hov. Ko'rsatasanmi? Telefonni uzoqqa qo'yib o'tirib tushgin, qarab o'tirayman senga. Telefonni sal bunday qo'yib qo'ygin, yoningga qo'yib qo'ygin, boyagidek qo'yib qo'ygin yerga. Sal bunday qilib qo'yib qo'y, sal bunday men qarab o'tiray, men oyog'ing ko'rib turibman sani. Sal bunday qilib qo'yib qo'ygin, Davron, qo'toq asabimga tegyapsan. Sal bunday qilib, ni, boshingni sal bunday ko'rinib tursin. Katta emas tug'ilgan. Mayli, katta emas bo'lsa ham shunday bunday tepada bunday boshing ko'rinib tursin. Men sen qara, man san kuchanyapsan, man senga yo anaqa qilib turaman, поддержка qilib turaman o'zim. Qani, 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 ko'rsating o'zingiz. Ha, mana shunaqa qilib, mana. Ha, sen chishib o'tir, da. Sen chishib o'tir, man qarab o'tiraman sen chishganingga. Qachon bo'lasan? Necha minutda chishib bo'lasan? Hı? Hali bo'lmayman. Ha, hali bir 5-10 minut o'tirasan, ha? Sigaret, pigareting yoqib turaymi yoningda? Nima qilay? Ko'r, na, salfetka, palfetkangni olib berib turay xohlasang. Ma, salfetka, ma. Ma, sigaret, pigareting. Sigaret bilan o'tirmasanmi? Ma. Ma. Ke yoqib berib turaman yoningda. Qo'toqbosh, гандон, ko'rsat qo'tog'ingni. Amini chiqazaman hozir. Ko'rsat. Ko'rsat, men jahlimni chiqarmagin, Davron. O'zingiz ko'rsating, masalan turib ketadi. Hı? Siz ko'rsating, masalan turib ketadi. Shishayotgan paytingda Uyg'onadi. Kuchansang turmaydimi o'zi? Mani shunday ko'rgandan turish kerak, mani basharamni ko'rgandan turish kerak u. Hı? Turmayapti dasha. Turmayaptimi? Jon. Turmayapti dasha. Adasi jon, jon. Jon, sasdingiz hamma joyni. Adasi, jon, sevgilim. Ay. Ey, kallangga qo'tag'im, shunaqa deyishimni xohlayapsanmi? Bunday ushlab turg'iz itvachcha. Ushlab turg'iz, haromi, nervimga tegyapsan mani. E sen tishingni qarab o'tirmayman. No, qo'tog'ing bitta ko'rsat, keyin o'tiraveraman kutib, qarab. Davron, ko'tmisan, ko'rsat. O'zingiz boshida ko'rsating, masalan turib ketadi. Voy, mani basharamni ko'rgandan turish kerak u Davron. Nima deyapsan, yeban? Bo'l. Endi man san tishing tomosha qilib o'tirmayman-ku. Odam ko'nglini aytibsan ham bir pidaras. E, ko'tingga qo'tag'im. Ha? O'zingiz ko'rsating, san turib ketadi, san. Bunday o'rningdan bitta turchi bo'pti. Qo'tang turmasa ham mayli, o'rningdan bitta tur. O'rningdan bitta tur, men uchun tur, men uchun bitta tur. Hı? Men uchun bitta tur o'rningdan, itvachcha tur o'rningdan. Gondo, amini chiqazaman shu tur o'rningdan. Qani, bunday qilib ko'rsat, bunday qilib, telefon bunday qilib ko'rsat. Oy, enangizga bloqqa ketdi translyatsiya. Farzandlaringni rohatini ko'rgan. Ilohim, umring uzoq bo'lsin, rizqing butun bo'lsin, jo'ra. Rahmat. Haddi shu hurmat qilaman. 2025-yil san uchun fayzli va barakotli bo'lsin. Mana shu auditoriyangda sani hurmat qiladigan insonlar ko'paysin, negativlar kamaysin. Rahmat. Sani rizqing uchun, jo'ra, от души. Hozirgi bolam bitta og'ziga berarmiding, to'g'risini ayt, Eldor. Erkakcha. Bo'yningga ol, erkakcha. To'qqaytib qo'yib, bitta sikarding, a, rakim qo'yib, a, Eldor. Rahmat, rahmat. Ha? Eldor, to'g'risini ayt. Endi gapir, nima deyapsan? Hozirgi bola bor-u, hozirgi bola o'shani og'ziga qilarmiding? Nima u? Ha? Agar san tagida tursang, mayli edi, jonim. Nima eding? San tagida tursang, mayli. Хует qilma, Eldor, ko'tingga sikaman hozir. Хует qilma gapirgan bilan. Nimaga, sanga можно mi, jo'ra? Menga можно? Ya, adminlaringga jalab uchirib yubormasin, jalab. Yo, o'chirmaydi. Sen ayt, hozirgina bolani og'ziga bir marta berolmaydi, tuni kun urush bolani Sen og'ziga. tagida turasan, jo'ra. Savol Hop, keldi, Eldor. To'xta, to'xta, Eldor, mana ikkalamiz давай do'stona gaplashamiz. Eshit. Eshit. Och kamerangni. Ichib o'tiribman, jalab, mana uni qara, ichib Hozir o'tiribman gaplash. mana, Odam bilan maylimi? nima hurmat qilmasdan, nima qo'ttag'ini qo'yib qo'yyapsanmi, ебан manga? Ichyapman, jalab. Ichsang ichaver, nima qilib Ichyapman, ichsang? o'rtoq. Nima qilibdi, ichsang ichaver. Qara, bo'pti, senga bitta savol. Запись ida, buyinami запись i? Regar, Запись ida. ichida yo'qol haromi. Mana sen uchun vignet qilib yubordim. Qara. Eldor, och kamerangni. Nimaga qo'taqlarni запись qilasanmi, yo'qmi, onang Nima senga? Sen ana Brazzersda ham videoga tushib yurasan, похуй, kim sikadi. Qara. To'g'risini ayt. A tunikani o'ris bolani og'ziga berding-ku, Eldor. Men hamma sendan voz kechib ketsam, men hech qachon sen bilan лишний gap qilmaganman, лишний savol javob qilmaganman, urushmaganman ham, ishim ham yo'q. Kim kimni sikadi, kim kimni og'ziga beradi, kim kimni ko'tiga sikadi. Qara, to'g'risini ayt. O'sha o'ris bolani og'ziga berganda qanday ощущение, qanday bo'ldi senda? Sani og'zingga berganda qanday edi? Xuddi shunday, jonim. Onangni amiga tiqib qo'yaman, Eldor, хует qilmay gaplash man bilan. To'qinma, гандон. San тема qilyapsan, man поддержать qilyapman. Хует qilma. Nima Bir qo'l qilyapsan, bir qilyapman, qo'lingga поддержать qilyapman. ебан misan san? Man Sani san og'zingga gapiryapsan, man San gapiryapman. Eshit. Man San senga gapiryapsan, man gapiryapman. Jon, iltimos, хует qilma, do'st. Хует qilma. Yomon gap gapirayotganim Bir yo'q. qo'lingga qo'shma. Eldor, yomon gap. Man ham sani прикол ingga man прикол qo'shyapman. Хует qilma. Xo'p, bo'pti. Onamni qo'shma. Man san Xo'p, onangni Xo'p, qo'shmayapman. bo'pti, qara, bo'pti, qara, bo'pti, bo'pti, bo'pti. Urushmaymiz, ke, urushmaymiz. Qara, qara, anaqa bunday hozir ana boya balkonda o'tirgan, liftda o'tirgan bolani shunday og'ziga Xo'p. berib ko'tidan sikarmiding? To'g'risini ayt. Tagida san bo'larmiding? Nimaga man tagida bo'lishim kerak? Ha, tagida san bo'lsang, man endi man bemalol sikishardim, jonim. А, sen групповой хочешь, а? San bilan maslahat qilardim, jonim. Inayni amini yebsan, tivachcha. Onani kut, onani kut, jonim. 69 qilamizmi, jonim? Am yalaysanmi? 69 qilamiz, jonim. Yalaysanmi? Ke. Yalaysan, san og'zingga olasan, jonim? Yalaysanmi san? Og'zingga olasan, jonim? Itvachcha. Yo'qol, pastga tush, itvachcha. Yo'qol, гандон. Na, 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 na. Na, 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 na. Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Свет bor joyga chiqing. Voy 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 voy, buncha asalsiz, asalsiz. Naynami yo'qolib kelingizki. Kamera och. Onangni keydiryapti. Na, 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 na. Assalomu alaykum. Manga birinchi подписка qiling, blok bo'lsangiz, men boshqa profil beraman. Bitta ko'rsata olmayman man sizni. Yurgan manku man. Siz qo'tog'ingizni kim sikadi? Siz bitta bunday bir yangi yilga подарка tashlang, sevib 400 ga qo'tog'im sizni. Qanaqa подарка xohlaysan? Gapir. Xo'p, пиздец, gapirmish. Hozir shu joyda tashlab bermasangiz kim bo'lasiz? Aytgan подарка mni. Agar mana shu joyida agar gapimga shuni javob bermasam, man erkakcha gap, begona direktoriman. O'zing bilasan san. Дворник bo'yicha direktorman Qo'tog'imni yebsiz, begona. Begona direktorimanmish. Qo'tog'imni yebsiz. Begona, ey, begona дворник ida eng katta pul bo'ladi. Esingdan chiqarmasan mana. Begona дворник iman. Eng katta мошенник номер один man deb gapirsangiz tushunardim, yarashardi. Ya, aslida bunga san sababchi-ku, man emas-ku, ayi. Nima man sababchi? Bo'pti, qarang. San boshlagansan. Bo'pti, qarang. Yangi yilga biror narsa tashlab bering. Umringizda bir marta. Qarada, man grida o'ynagan paytim san chaqirsam, ne qo'yasan, battleda o'tirasan, to'g'risi. Nima qilishim kerak man? Man o'ynagan paytim san battleda o'tirsang. Siz gredi o'ynamay, uchta покупка qilib urib bering. Nima qilibdi? Almaschilar uxlayapti hozir. Bor, man sizga almashchi ham topib beraman. Man sizga sikmayman. Almashchini topib berma manga. Man uxlab ketadi almashchilar emaski. Topib berma manga almashchi. Ana Hamma Otabekda bor. almashchilarni Ana uxlab tashlaman. Otabekda bor. Ana Otabekda bor. Man дворник man, ayi, qarzga beradimi birontasi? Отвечаю bormi? Tog'on sizni пидор. Nima gap endi? Kirib kelgan yangi 25-yil bilan hammalaringni balkondagi odamlar bilan tabriklab yuboraman, to'g'risi. Hammalaring yaxshi-yaxshi pul ishlanglar. Ota-onalaringga jo'natinglar. Yaxshi bo'linglar, hamisha belni baquvvat qilinglar deydi. Ayiga o'xshaganlarga kelib 100 ta подарка o'rnatinglar, manga o'xshab. Yo'qot buni deydi. Да. Ko'tingga turistga avval дворник deydi. Man tushuncha aytyapman-da, Bu ayi. bormi bir Ayi. qo'tog'ini ko'rsatib, bir bunday gaplashib o'tiradigan привет. Ey, mana, mani ikkinchi profilim mana keldi mana. Ikkinchi profilda mana подарка. Mana shuga chiqsam подарка urishni boshlaydi. Bir og'iz aytaman mana. Qo'tog'ini yebsiz. Ishonmaysan-da, ishonmaysan-da, ayi. Sizga qo'tog'im tashlang biron narsa. Ayi, mana 700 ta odam o'tiribdi. Почти 800 ta odam. Qara, mana 800 ta odamning ichida aytaman. Topingda. Kim turibdi olsan, topingda. Qo'tog'ini yebsan kalitchi deyapti mana. Man дворник man. Qanaqa kalitchi? Man дворник aka. Siz hazillashyapsizmi? Begona ichida qay kir bo'lib qolgan bo'lsa, man tosilib yuradigan balaman, aka. Qo'tog'ini yebsan kalitchi deyapti. Joningiz sog' bo'lsin. Joningiz omon bo'lsin, akam deydigan odam man bo'laman. Ayi, ey ayi. Nima qilamiz endi? Nimani? Tashlang biron narsa. Nima qilamiz endi? Biron narsa. Man ko'rsat deganiga chiqdim man, to'g'risi. Men ham ko'rsataymikan deb. Shuncha balla chiqib Biron narsa ko'rsatyapti ekan. tashlang. Minqillamang menga, biron narsa tashlang. Tushirib jahlimni chiqarmang. Tushing mani. Hammasi siz chiqqanga hamma ketib yubordi. Ey kallangizga sizni. Ayi. Yomon havasim ketganda, yomon. Свет ingni yoq, itbachcha. Nechi pul ketsa, nima ketsa ham bir bersang bo'ldi, bir marta. Свет ingni yoq. Yoqaman sening uchun, hamma narsani yoqaman. Yo'q, tez zo'r. Moskvadaman. Oyog'im bilan yoqaman men. Turishim shart emas. Yo'q. Yone onang deski. Yondi mana. Qani, o'zing ko'rsat. Shartmi ko'rishing? Shart. Давай, давай. Onang degan nima chiqib qolyapti? Buni bosaman desam. Ko'rsatsang, ko'rsatmasa tushirib yuboraman hozir. Gandon, asabimga tegmagin, mani jahlimni chiqarib. Ne ko'tingga qo'tag'im. Hozir mana 5 minut заебал ekan mana. Mana заебал qilding degan. Qani? Restorandaman mana bu ikkinchi liniyada. Tualetga kirchi. Любой joyga kiraman, sen parasa bilan запись qilasan нахуй bilan. Voy, mana пидарас буду. Ekran o'ngga sur. Pastda tini bosibdi. Ekran o'ngga sur. Mana. Mana пидарас буду. Ko'rsat. Bitta ko'rsat. Бесплатно beraman senga bitta ko'rsatsang. Hozir. Бесплатно emas, shunday dunyoni so'rasang ham bir ko'rsatib, bir bersang bo'ldi sen. Bir marta tashlab ket. Bir emas, 10 marta beraman. Yalaysanmi? Bay bila, заебал bilan to'g'ri kelmaydi-yu. Keltiramiz kelmasa. Kelmasa keltiramiz. Ishon 2 soat uraman chiqarmasdan. Yo'q, birinchi meni yalab erkalash kerak. Заебал ekan, yalash degan narsa yo'q. Aytyapman-ku. Tag'in ko'rsat, bo'pti, qani shu Chiqarmaslik 2 soatga kerak. yaraydimi, yaramaydimi ko'raman, qani bitta ko'rsat. Voy onasini sen ko'rsatgin, men ko'rsatayin, a? Men ko'rsataman, nimaga ko'rsatmayman men? Xohlagancha ko'rasan, xohlasang. Qani bitta ko'rsat. Sen odam sifatida aytyapman, bir marta ishqim ketgan, bir martaga qo'yib degan, bir marta yomon ishqim ketgan. Xo'p, bitta ko'rsat. Voy bila, заебал ekan-ku, faqat ko'rsat, ko'rsat, нахуй qilasiz uni ko'rib. Real ko'rmaysizmi bular? Tushirib yuboraman hozir pastga. Ikki Birinchi soat. ko'ring, нормально bo'lsa, hozir chaqirib yuboraman. Javob 2 soatdan 1 minut agar to'xtasam aytasiz. Bo'pti, ko'rsat qani. 2 soat uraman. Bo'pti, ko'rsat. 1 minut to'xtab qolding desangiz aytasiz. Ko'rsatasanmi, ko'rsatmaysanmi yoki tushirib yuboraymi hozir? Jahlimga tegyapsan, ебан. Hozir bloklab tashlaydi bilan, заебал ekansan bilan. Bloklamaydi, ko'rsat. Bloklasam menga подписка qo'sh, men senga profil beraman. Javob. Qo'shganman подписка, qo'shganman javob. Kecha ham Mana, bitta turkman mana qiz qara, turib mana, olgan, mana, ko'rsatib mana, o'laman. to'xta, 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 mana. Sani qo'shdim mana itvatcha. Mana qo'shdim подписка ga, qara. Ko'rsat. Erkak bo'l. O'rtog'imga so'kasanmi, jallab bilan. Xo'p, so'kmayman. Jo, adasi ko'rsat bitta. Bitta ko'rsat. Jo. Voy onasini emsin, shuni ko'rsang tinchiysanmi? Jo, bitta ko'rsat, jo, jo, adasi. Bo'ldi. WhatsAppingni ber, xohlaganingcha Yo'q. ko'rsataman. WhatsAppda keyin hozir yozib yuboraman личка ngizga. Shunday bitta ko'rsat. WhatsAppda hozir ko'rsataman, WhatsAppda. Buncha efirda buncha odam oldida nima qilasan? Ekranni o'ng WhatsAppda tomonga so'ra, hozir ko'rsataman. pastdagi tilni bossang hech kim ko'rmaydi. Mani itam ko'rayotgani yo'q. Sani ko'ryapti. O'rgatda o'rgat, men bilmayman, men ikkinchi marta, uchinchi marta Qara. ko'rsataman. O'zingga ko'rsat, jon. O'zing ko'rsat, mani hech kim ko'rayotgani yo'q. Qara, menga qara. Ekranni menga qara. Ekran menga qara. Kepkanga qo'tag'im Bo'ldi, aytib tushundim. menga qaraysanmi, qaramaysanmi? Qo'tobosh. Qara. Erkalasam, Nima so'kasan? tushunmasang, erkalasam tushunmayapsan. Qo'tobosh, gandon. Qara. O'zingga kamerani Havasim ketgan, so'kma, iltimos, havaslarimni hammasini bir qilma. Prosta havasim ketgan senga. Tushungin bir narsani. Boya bitta stolni orqaga surganingda ko'rganimda tamom Havasinga bo'ldi. qo'ttag'im itvatcha, havasinga sikisan. Qara. Boya stolni orqaga surding-ku, boya stolni orqaga surib turding-ku boya. Kim bilandir gaplashayotgan ustol sal orqaga surding-ku. O'shanda ko'rib o'zi tamom bo'ldim, bilar. Oy, adas, jon. Qani bitta ko'rsat, jon. Jon. WhatsAppdan telefon qil, xohlaganingcha ko'rsataman. Yo'q, bitta ko'rsat. WhatsAppdan hozir ko'rsataman. Bitta. Voy bilam, muncha ko'rsatmaylik. Ko'rishing aytyapman-ku WhatsAppdan. So'ra, xohlaganingcha ko'rsataman. Sekin gapirjon. Turmagan. Turmagan. Va hozir boya ko'rganimda turib ketuvdi, boya stolni qimillatganingda. Turmaganmi hozir? Hozir turmagan. Turgan. Ko'rsatjon. Onangga turishingga o'lamanda. Jon ko'rsat. Ko'rsat. Bitta. Voy bilam. Ko'rsat. Asalsan, asal, asalsan. Ko'rsat. Voy, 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 voy. Sal orqaroqqa yur-da, sal orqaroqqa yur, yur, orqaroqqa yur. Bitta ko'rsat. Bitta ko'rsat. Seni hech kim ko'rmayapti? Voy bilam. Pizdes bilam. Tamam, bitta ko'rsat. Jon. Bo'shantirib qo'yaman. Bitta ko'rsat, jon. Jon, bitta ko'rsat, bo'shantirib qo'yaman. WhatsAppdan chiq, WhatsAppdan chiq. WhatsAppdan chiqaman. Bitta ko'ray, bitta ko'ray. Bitta ko'rgim kelyapti. Mani ham nimamni havasimni keltirmagan, bitta ko'ray. Ishla, bitta ko'rgim kelyapti. WhatsAppdan havasing bo'ldi, 5 minutda amalga oshadi. WhatsAppdan 1 minut telefon qilsam 5 minutda. Ko'ray, WhatsAppda yozaman hozir. Bitta ko'ray. Bitta razm bo'layin agar hozir sen meni bloklaysan-da. Bo'ldi, blokka tushib ketaman men. Bir ko'rsataman, bo'ldi, shuni. Men подписка qo'shdim, profil beraman, jo, adasi. Mana katta profilim bor, mana shu profilimni beraman mana. Mana 35-level profilim bor, mana shuni. Necha bir qo'toqqa ko'rsatib bilan zaibal bilan Mana tashlagan bilan shundan beri qo'toq deyman. Mana profilimni Unga osil, beraman. bunga osil bilmam. Yo'q, mana profil beraman. Bitta ko'rsam. Profil naxi kerak menga, menga sen keraksan. Qolgan hech narsa kerak emas. Aytaman, 2 soat uraman, tindirmassan. Tamam, bitta ko'rsat. Bitta ko'rsat. Bitta ko'rsat. 1 minut to'xtasam aytasan, to'xtading deb 2 soat tindirmasdan uraman. Bitta ko'rsat. Voy, dod demasang aytasan. Bitta ko'rsat. Ko'zlaringdan olovlar chiqib ketmas aytasan. Bitta ko'rsat. Har urganimda voy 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 voy. U bana porno ham hech narsa bo'lmay qoladi. Bitta ko'rsatasanmi, ko'rsatmaysanmi? Gandon, seni 5 ga 1 urishingni o'tirishim kerakmi men tomosha qilib, itvatcha. Ko'rsatsa, ko'rsatmasa 5 ga 1 urmayman bilan. Realni 2 soat uraman, realni 2 soat uraman. Javob. Real ber 2 soat uraman. Sen bo'lmaysan, yo'q sen. Realga ham, nerealga ham yaramaysan sen. Xo'p aka, assalomu alaykum akajonim, yaxshimisiz? Tuzukmisiz? Bayramlaringiz bilan. Chiq bilan. Qanday chiqib qoldim men bega? Rahmat, eshitaman. Tushirib yuboring meni, tushirib yuboring, tushirib yuboring. Shekillangga xotam. Rahmat sizga ham rahmat. Xo'p aka, men sizni kutuvdim batlimda. Kelmadingiz siz. Siz batlimda kutuvdim, siz kelmadingiz. Ko'rsatasizmi, ko'rsatmaysizmi? Ko'rsatasizmi? Ay, billa chiqib oldim men. Moskva. Bir marta imkon ber, qani, nima qiladi? O'lib qolasanmi? O'lib qolaman. Bo'ldi, men senga kirmayman. Boshingni ham og'ritmayman. Bitta ko'rsat. Real ber, bir marta imkon ber, bir marta. Bitta ko'rsat. Ayam real bergan bir martaga. Bir martaga real bergan. Moskvadaman, любой joyga boraman. Metro Izmailskidaman, men hozir chaqiraman. Bitta ko'rsat. Bitta ko'rsat. Hozir bitishga bilan bekinatib qolaman. Chaqirasanmi, chaqirmaysanmi? Kirolmaysan, ishon. Po'qqa kirmasam ham zotan, lekin chaqirsang boraman. Chaqiraman. Bitta ko'rayin-da, chaqirishga stoytmi, ne stoytmi ko'ray shuni. WhatsAppdan ko'rsang, WhatsAppdan yozib ko'rib, keyin ustoz qilsa chaqirasan. Javob aytaman, 2 soat tindirmasdan so'raman. Javob uraman. Enangni amini yebsan, och kamerangni. Bulbuling ko'rsatma, qo'y. Asabimga tegib. Hay, onasini emsin muncha so'kasan, ey, og'zing qo'pol, ey. Och. O'zing chiroyli qizsan. Ko'rsat. Berasanmi? Beraman, ko'rsat. Sal boyagida orqaga yur. Qo'tobosh, san bo'shanib olishingni nima kutib o'tirishim yo'q, orqaga yur, oldiga yur qilib. To'g'ri, bo'shanamanmi? Ko'rsatsang ko'rsat, ko'rsatmasang siktir nahoy bu yerda. Kallangga qo'tmoq itvachcha yo'qol, ey, asabimga tegmang. Qornim ochib ketdi borim. Nurik. Men qo'shildim. Assalomu alaykum. Salomingga qo'tag'im. Ha, efirim blok bo'lib qoldimi? Uni endi sekin nimaga qo'shib ko'tarilmayapti. To'xtalaman, telefon qizib ketdi, bosmayapti. Siz Moskvadamisiz-da? Xo'p aka, shu yerdamisiz? Shu yerdamisiz? O adasi jon. Jon, svet yoqing. Adas, jon. Jon. Ikkalangizga qo'tag'im, siz bu beshga urib yotibdi onangni sizga. Qornim ochib ketishini Islom. Bu haromilarni qo'tag'ini ko'raman deb. Harom nas qilmay ferma. Ебама, типа chiqyapmiz, bir-birada. Allo. Koreyaga 2013 borganmisiz? Да. Kamerangiz o'chgancha? Kamerani ochdim. Bir nima tiqirdi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Tuzumsiz charchamang. Zerikishlar bo'lmayaptimi? Kamerani ochib chiqinglar, iltimos. Bo'ldi-la. Yotgan joyimda o'shancha turib olay dedim. Zerikishlar bo'lmayaptimi? Bo'lmayapti. Ведущий. Jasur mo Bolaga boya nima ketdimi? Siz biri bilan ishingiz bo'lmasa, iltimos. G'iybatchilarni yomon ko'raman. 2,5 ming odamga podpiska qilibsiz-da. 2,5 ming odam podpiska qilibsiz. Boshqa ishingiz yo'qmi? Yo'q. Yo, men buni boshqasidan oldim. Birov profil edi, meniki ketib qoldi blokka. Xudo hozir ko'rsatdingizmi? Yo'q, nega? Battle o'ynayapsam ketib qoldi. Kamerangizni oching, oching kamerangizni, qo'toqqa o'xshamay odam deb ko'tarsizlar bilan qo'toqlarni qo'yib qo'yasizlar, yiban. Och. Voy, ko'rdingiz-ku, nima Och, qilyapsiz? o'tirib gaplashing man Ko'rdingiz-ku, bilan nima bo'libdi? kamerangizni. Kallangizga siqisizlar. Men sizga aytyapman. Shunda pastga. Shunda pastga. Odam deb gapiryapman. Siz-ku qarang, ведущий dan o'tkazadigan donator kerak edi. Ведущий qilish kerak. Ведущий dan o'tkazadigan donator kerakmi yoki ведущий ni kasting qiladigan kurator kerakmi? Kuratorman shu. Men narigi o'zim profilim ketib qoldi. Yangi ochaman. Alloh bor, shunaqa ведущий bo'laman deyapti, ishonchli. O'zim tanishlarimni topolmayapman вообще. Turkiyada nima ish qilasiz, Jasur? Kim bor? Turkiyada nima ish qilasiz? Turkiyada yashayman. Necha yildan beri? Kelganman. 2013 kelganman deyman. Man bu bolani gapi. Men ham shunaqa, xuddi shunaqa. Energiyasi yomon ekan. Mayli, Jasur, o'zi ehtiyot qil. Men ham anaqa energiyasi yomon bo'ladi-yu bir bolalar bir. Ah, ana shunaqa ekan. Och kamerangni. Allo. Kamera ochilmayapti-yu. Inang bormi unda tepada kamerang ochilib, qo'toq bosh? Kallangga sikisan aytyapchani. Salom. Oh, adasi, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Nuri, qozoqsingmi? Yo'q, men tojikman. А, tojiki. Nima derdi tojikcha gaplardan esimdan chiqib qoldi. Nazmishmi? Nesha? Xudo nazmi? Nag'iz aka, kernag'izmi? Aha. Gejaba. Xona bor. Xona bor. Uydaman, uydaman. Jon. Noxo rafti? Yo, yotganim yo'q, qayerdan yotaman? U yotmasa men qanaqa yotaman deng, Nuri aka? Ha. Ha, o. Shuni ayting. Ulaydi adasiga. Dadeshim, dadesh. Dadesh? Nima? Uncha ko'rsatish shartmi? Ha, ko'rdim kelyapti. Man bosh qorong'u bo'lganman qo'toqqa. Ko'rdim. Проблем. Решать qilamiz. Ko'rgim kelyapti. Shunday bosh qorong'u bir savobga qolardingiz-da. Nima dedingiz? Dadeshim? Dadesh. Mana ekran o'ngga suring. Ekran o'ngga suring. Pastda T'ni bosing. Shunday ko'rsating, bir ozgina bir o'zimga kerak, mazalarim bo'lmayapti. Boyadan beri ko'rgim kelyapti, itam ko'rsatmayapti. Est qilamiz dedingiz-ku, tojik bolalar gapirgan gapiga действие qilib kelgan. Men bilaman-da. Qanday qiladi? Qanday qiladi? Men tushunmayapman. Shunday bunday qilib turib, bunday bir-biringizni bunday ko'rsatasiz-ku, nima u, qanday qiladi deb jinini yoqib olmang, Nuriya aka, kallangizga qo'tag'im sizni, kallapa karam kusibiya. Qani? Свет yorug' joyga chiqing, yorug' joyga, свет bor joyga chiqing. Dadesh. Dadesh, свет bor joyga, yorug'ga chiqib turib ko'rsating. Qani? Turganmi, yotibdimi? Blok qilsinmi? Qilmaydi blok, qilmaydi. Ведущий ni blok qiladi. Sizlarni nima blok Yo'q, qiladi? turgan. Qani, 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 ko'rsating, dadash, dadash. Voy, bitta ko'ring. Qani, dadash. Qani. Qani. Shundaymi? Oyog'ingiz, ha, mana shunday ko'rsating. Oyog'ingiz ko'rinyapti xolos. Ishtoningizni yeching. Oyog'ingizni ko'rsatyapsiz xolos. Dadash. Ko'rmayapti. Dadash, musor yashigingizni qarab tomosha qilib o'tiray endi man sizni. Bulbulingizni ko'rsating, bulbulingizni. Dadash. Dadashim. Ko'rsating, nima bunday tormoz bo'lyapsiz, kallangizga qo'tag'im, man naxoy qo'tag'im sanga kerak deb ko'rsatmaysizmi bila. Man bo'lganda mana naxoy deb ochib berib ko'rsatardim. Bo'lmas ekansiz, Nuriya aka, tormoz ekansiz. Tushing pastga. Kerak emas, ko'rsatma, oyog'ingizni ko'rsatyapsizmi? Nima qilyapsiz? Bunday tip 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 deb tip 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 deb turg'izyapsizmi? Nima qilyapsiz? Dadash. Man boshi qorong'u bo'lganman. Ko'rsating. Dadash, tushirib yuboraman hozir ko'rsatmasangiz. Ko'd ekan bu ham. Turg'izyapti. Давай, давай, давай. Jon, jon, давай. Давай, давай, давай. Charchab ketdim man bular bilan gaplashaman deb uyqum kelib ketdi o'sha. Ko'rsatasizmi? Dadash. Dadash, ko'rsating. Odam kelar ekan baribir. Bo'lmar ekan. Nima ekan? Mayli. Uyaldim. Qo'tag'i shunday muncha ekanda shundan keyin uyalasizda. Qo'tag'i muncha bo'lmasa uyalmaydi erkak kishi. Qo'tag'i man naxuy deb ko'rsatadi. Qo'tag'i muncha bo'lgandan keyin mana зуботычка ga o'xshagandan keyin uyalyapsiz. Nuriya aka. Kallatpa karam kishiga. Mayli. Da, зуботычка bo'lgandan keyin uyalyapsiz munchagina. Uyqum keldi, charchadim man bular bilan gaplashib o'tirib. Bo'pti, siktiring. 202 qani? Chaqiraymi? Hozir chaqiraman. Bir asabiga tegay, hozir keladi. Beginat hammasi. Yo'q. Anaqa. 202 liftga chiqing. Sizga qizlar keldi so'rab. Sizni qizlar so'rab keldi. Bu kambag'al biza tarafga borgandi bu. Me'yer kuyma. Mana Onang o'lsin sen jalabni bolasini. Onang Ularni yopib beraman. Nomingga qo'taq jalabni bolasi. Onasi am bilat. Shu nimaga chaqirding bilatsizki buni oldiga bilat. Men bu kambag'alni tanimagandim. Bittasi keldi bu dedi, ayini tanasiri bu. Jalab. Onang biz seni. Sizni so'rab keldi 202 qani deb mana. Keldi otang oldingni gapir. Qizalog'im gapir. Oq qilganman-u mayli gaplashaman. Kambag'al qalaysan? Gapir. Dadangga unaqa gapirma, yipanashka bilan. Ota bilan unaqa gaplashmaydi. Qiz bolaga kuching yetmaganda ota bilan hurmatda gaplashadi. Ketasan, a? Ota bilan hurmatda gaplashadi. O'chir ovozingni, past yetmaganidan ada dada onaga osiladi. Liboy erkagingni olib kel, onasi jalab liboy erkagingni olib kel. Sen boshlading so'kib meni o'sha vaqtda. Men senga qarab hech nima demadim. Sen so'kding o'sha vaqt, to'g'rimi? Ha. Men kimni efirga chiqaman, kimni liftiga chiqaman? Nima farqi bor? Sen gapirding, endi mana eshit. Biza gaplashib o'tiribmiz, balkon yopishding balkonga amin qichgandek. Kecha 202 gradidan 10 marta 40 ming bilan to'pda chiqdilar. Qachon? Kecha emas u, oldinda-ku. Men o'ynagandim. Men o'ynamaganman, mana men o'ynaganman. Turkmenga u o'sha vaqtda ham men so'kinganim yo'q. Sizlar pastdan yozyapsizlar, unaqa bunaqa deb tegishtirib yozyapsizlar. Men sanlamay gapiruv. Gapirgan yo'q, sen sansiraganda men sansiramayman. Onang o'lsin sen jalab. Yo'qoli onangni sizga jalabni bolasi. Bitta damasan-da biladi. Ko'tsan sen. Onang o'lsin sen jalabni. Onangni sizga jalabni bolasi haromi, onangni sizga prezervativni chalasidan bo'lib qolgan, teshigidan tushib qolganmisan. Prezervativni biladi. Yo ko'rpaga oqib ketgan vaqt qoshiq bilan dadang ayangdamiga tiqib qo'yganmi jalab? Bunaqa haromlikni qayerda o'rgangansan jalab? Voy onajoningni sizga sen og'zimni haromlading yangi yildan. Yo'qola menga qo'ttog'im jalab. Nima video qilasiz? Ko'z tegmay chiroyli. Yo'q. Men bilib nima подарка. Chiqing. Bilib men nima bo'lib qolib kelganini chopib ketibman bilib. Siz so'radi 202 qani chaqiring. Yo'q, qarada bir kun bitta qizni liftiga chiqdim. Hangama qilib o'tiribman. Normalniy gap ketyapti. Boya qizim shiltalanib ketyapti. Men ishim bitirishim kerak. Gaplashib o'tirsam, bu yibanashga qayerdan kelyapti-da? Biz balkonda maza qilib tomosha qilar edik. Ha. Ha. Kambag'al urishavermay veganet qilasan dedi. Ha, mana keldi. Kim aytadi? O'sha turkmanka veganet qilmang. Voy onasi jalab. Veganet qilishdan boshqa narsa yaramaydi bu kambag'al. Ha. Onasi jalab telefon qoldi, gapir. Valata zinodan bo'lgan onasi jalab. Ayt, boya nima deb o'tirganing qo'shmasdan gap. Telefon qilavermay tur, kallangga qo'tag'im. Oy. Gapir. Uyqum keldi. Ayollarim. Qara, ayni uyqusi keldi. Davay, tez uyqusini qochir. Ayangni ham uyqusini qochiraman, onangni sizga qo'yyapman jalab. Ular rostdan semirib ketibman endi qarasam oyoqlarim, sonlarim to'koy-to'koy bo'ldi. Ayol kishi bilan bir so'kishishda o'zi bir neto'kat, lekin sendaqa ayollar bilan normal gaplashishim xatoda bir kun. Sen ayollar kambag'al qara. Massaj qilib ber, oyog'im og'riyapti deyapti. Massaj qilib ber. Tur, Kambag'al, kambag'al sensan, gadoyvachcha, onasi jalab. Tur kambag'al. Kambag'al bo'lmaganingda qo'taq yeb yuribsan begolacha. Гандон. Voy onang sizga. Endi xolani ko'tiga sikkim keladi-da. Meni Stropon ko'timga senga emas, seni urug' avlodingga qiladi, гандон. Seni urug' avlodingga emas, meni ko'timga sikish jalabdi bolasi. Qo'rqoqsan, nima qila olasan? Faqat vin qila olasan. Bo'ldi Ayangni mana. sika olaman, Boshqa ishing ayangni yo'q. ham sika olaman. Sendaqa jalablar bilan gapirib, gaplashib, so'kishib o'tirish meni urug'imga to'g'ri kelmaydi. Jalab yo'qol, onangni o'lsin sen haromini. Yiqilay onangni sikay. Voy, basharangiz qilsin, bilan ko'rsa indamay kvartiraga kirib birga qo'l ishlashdik kvartira. Давай, давай, давай. Emas, rahmat aytsam. Buyam yozdim. Endi kambag'al. Ya onang o'lsin sen haromini. O'la onangni jalabdi bolasi. Давай, endi vinget qil. O'tiraman. Bo'ldi, so'kishmaylik ekan. Voy, bilan. So'kishmaylik bo'ldi, jalabdi bolasi. Mega to'shi sizga turibdi. Voy, bilan. Buncha profiling ko'p. Ha? Yo'q, ay qarang, qarangda, o'zi so'kishadimi, до конца so'kishsin. To'g'rimi? Orqadan gapirmasin, erkak, тем более ayol. Yo'q, men qara, eshit, Vinget eshit. qo'yadi, Men vinget ayol qo'yadi. kishidan Zashta so'kishmayman-da. qo'ydirganman. Sen Shu uchun гандон zashta meni qo'ydirganman. so'kkansan-da, chiqib olib meni so'kkansan adminda olib. Adminni olibmas, qara, vinget ham qilmasdim. O'zing osilding. Biza o'zaro gapimizni qo'ysanchi, gaplashib o'tiribmiz, yana kelasan, bizaga osilasan. A men seni sikamanmi? Senga osilib men sikadigan odam tepada o'tiradi, o'shaning uchun bu yoq balkoniga chiqdim buni. Dalbo'yapmisan? Sen yoqqaningda seni efiringga borardim. Senga qarab gap otardim. Men efir qilmayman. Ha, o'sha qiz yoqib qo'ygan. Basharangni Nima uyalasanmi? aytman efir qilyapti? Basharangni uyalasanmi? 202 o'sha qiz yoqqanmidi sizga? Men sendaqa kambag'al emasman-ku. Efir ochib, efirma-efir yurib, gridin ham ko'tarib sotib. Tapichkamni puli, bitta tapichkamni puliga onangizga o'chak yashaysan, jalab. Aha. Ah, haqiqatda. Bir yuzingni ochchi, sen masalan shuncha qiziqadigan narsa bo'lsa, sen yuzimni ochmayman naqd debsan, o'zingga gav verim bo'lsang bitta ko'raylik qani. Bir 70-80 kilolik bitta ham bo'lsa kerakda sasiga. Mayka bro degani qo'toq biladi. Mana bu yerda yozib o'tirgan gapingga qara, lichkamga yozadigan gapingga qara. Soska biladi. Qizig'orni bolasi biladi. Voy, ayajonimdan sizga. Voy, hozir men bitta gap, hozir Churban, bitta gap miyamga normani gapiring. ketmayapti-da, hozir men tepada Churban, sikaman degan Churban odam, sensan sikim kelgan odam. kambag'al bolasi. Sikim kelgan odam tepada o'tiruvdi dedingizmi? Nima dedingiz? Tamirlan, tushunmay qoldim shu joyini. Bo'ldi, qilay, Shunaqa gapdagi dedim. seni men boshlama. Voy, bilatmi, sizlar qani jalab. Молодец. Rostdan suykalib o'tirdi bu kambag'al. Ay, onasi jalab. Normalniy gaplashardim-da, ayni Men donator kambag'al degani bo'lsam, men uchun kambag'al bo'lsam, men kambag'al bo'lsam, sen kambag'alni kimsan? men aytdim, qo'y dedim-da, Jalabni ayi bolasi. bilan urushtirib yurmasin bu kambag'al Ya dedim. meni qo'tog'imga nimaga osilaverasan? Nimaga kelib meni qo'tog'imga osilaverasan? Boshqa qo'toq yo'qmi senga? Yo menikini yaxshi ko'rib qoldingmi? Ayt, bo'lmasa og'zingga bitta berib qo'yaman. Yo'q, Bu O'zbekistonga straponimni borgan qo'tog'i vaqtda turyapti, kelsang. o'shani og'zingga bermoqchiman. Straponingni aminga tiqib o'ynagan, no? Ko'tingga straponingni tiqib, Seni aminga men og'zingga tiqib o'ynaman. sikim. Aminga qo'tog'im. Xo'p ekan. Boya ayi senga savol berdi, javob ber. Kim? Turkmenka, qo'y, ikkalamiz so'kishmaylik, do'st Xazaykang bo'lamiz javob, ikkalamiz. Xazaykangga javob ber oldin. Davay. Ya onangni amiga javob beraman, onangni sizga, onang o'lsin seni haromini. O'la onasini sizga. Man so'kishni Parvizda o'rganganman, блядь. Man so'kishni boshlasam, o'zi 5 soat so'kishib so'kishib hozir keldim. Bor, bor, o'sha Parviz akani ham chaqir, bor. Yo'q. Menga qarab Parviz so'kina aka oladimikan, qani? Chaqir. Parviz endi so'kinmaydi. O'rganganman dedim. Sani uchun so'kinadi kelib demadim. O'chirib beraymi? Kambag'alni bolasi, nimaga Hondani nimasini qo'yib olding? Bir Mers Persni qo'ysang bo'lmasmidi? Mersni hamma taniydi, o'sha uchun buni qo'ydim. Buni ham tanishdi endi, buni ham o'zgartiraman. Ayang damini rasmini qo'yib ol, tepaga qarab. Seniki nima? Bo'ldi. Ayang damini deb. Chapga qarab turganini qo'yaymi, o'ngga qarab turganini qo'yaymi? Ayang onangnikini, onangnikini, men xotinimnikini. Qizim, otaga bunaqa gapirilmaydi. Balgada. To'xtang, sizda bal bor-ku, xo'p aka, nechta ballingiz bor? Svipga kirib ko'ringchi. Nechta ballingiz bor? Audioga Otaga bunaqa o'tkazay, to'xtanglar, hozir audioga o'tkazaman, 1 sekund. Menda bor, hozir to'xtang, qilib beraman. Otaga Jalabni bolasi, onang o'lsin sen haromini. Nimaga so'kinyapsan? Sen so'kding birinchi tushib ketayotgan vaqti, pidaras. Man ovqatlanyapman, hech so'kma, hech kimni so'kmadim, bilar. Tuhmat qilgansan, вообще turib turgan. Bala. Yonboshiga bir kosa po'xti qo'yib ich, haromi. Ya onangni sikaman, sen ham yo'qolay onangni sikay. Kambag'alni bolasi, yo'qolay onangni sikay. Podpiskangga potag'im jalab. Ya onangni sikay. Qo'sh turkmenkani ham sikaman senga qo'shib. Ya onangni sikay. Senga savol. 202. Dadangga savol berishdan oldin so'ra, savol bersam bo'ladimi dadajon de. Bunaqa ko't bo'lib ketishingga sabab nima? Ayang ko'p bermay qo'yishi. Ayang amini 30 kunda 40 kunda bir yuvishi. Shundan keyin ko't bo'lib ketdingmi? Sasigan hamda sikkim kelmayapti. Shuning uchun ko'chaga chiqqanman jalab. Ha, shu uchun ko'chaga chiqib ko't sikishni boshlading, ko'tingga siktirishni boshlading, ha? Xohlasang seni ham ko'tingga sikib qo'yishim mumkin, aming qop. Aming sasib yotdi, bilaman baribir. Qo'toq turmaydi amingga qarab. Ko'tligini tan olding. 700, ha, 770-da. 1000 ta o'zingizda bo'lsa 1000 ta kerak yoki birovda bo'lsa 2000 ball kerak-da. 770. 770-da. Tozalagani bilan ham zashta qo'ydirish kerak emasmi? Да, защита qo'yish kerak. 5000 ball ketadi вообще. Ah. Astag'firullah. Birinchi raqam savol bor senga. Chiroyli qiz. Savolni oldin so'rab ber dedim. Otangdan so'rab savol bergan don. Bitta gapir. Senga yaxshi tarbiya bermabman. Biladi, debding sizga, sen itdan tarqag'an biladi. Ye onangni ami, onangni sizga haromi Turkmaniston jalabi, ye onang o'lsin sen haromini. Tilimni qichitma gandon. Armiyaga borgansan, ha? Voy onang sizga, ayangga uylanaman deb armiyaga bormaganman jalab. Armiyaga borgan payting ko'tingga qo'toq tegib Men armiyaga ketganimda sen tug'ilmasding gandon. Sen boshqa oilada tug'ilarding jalabni bolasi. Bo'pti, bundan ham yirtding. Yana bitta savol. Yes, sikvording savolingga qo'tag'im seni. Maktabga borganingda ayang bilan gaplashib boshlaganman birinchi. Ayangni jenskiy tualetga o'tib sikardim, bo'ldimi? Xo'p, qara. Женский tualetga kirarmiding, мужской tualetga kirarmiding? Мужской tualetga kirardim, ayang siyishini tomosha qilib, eshitib, keyin ayang borib sikardim женский tualetga o'tib. Ha, мужской tualetga o'tgan payting o'sha yerdagi Voy jalab, sinfdoshlaring, onangni sikka sinfdoshlaring мужской tualetga yonboshda ham ayangni sikardim. Sikib yubording savolingga qo'tag'im sen jalab. Savolni Turkmanistonni oxirigacha jalabi. eshit. Ye onang o'lsin seni, haromi sen nimangni eshitaman jalab. Savolingga qo'tag'im seni jalab. Alaykum, yaxshimisizlar? Rahmat. Va alaykum assalom. Ular yaxshimi? Bo'ldi, endi urushmanglar. So'kinish bilan baribir domlalik qilolmayman-u. Ay so'kinib, Kerak yo'q-da. so'kinib charchamayapti-da bu ham bilan qayerqa efirga borsam bu so'kadi. Men tanishimda efirga kelib qolsa men so'kaman. Akkauntdan ko'paygan Savolni oxirini eshit. Qo'tingga qo'tnoq tegizib qochishdimi, qochishmadimi? Tushunmadim. Мужской tualetga kirgan payting sinfdoshlaring qo'tingga qo'tog'ini tegizdimi, tegizmadimi? Shunda sen ko'tni qiz bo'lib qolyapsanmi? Ha? San ko't bo'lsang, значит, mani dadamsan bo'lsang, da. Sani ko't. Sen ko'tni qiz bo'lyapsanmi shunda? Ko'tingga, sani ko'tingga qo'toq Dadangga tegizishganini unaqa bo'yningga savol berishga olyapsanmi? uyalmaysanmi? Qanaqa deb anavi Bo'yningga oqpadarsan, olyapsanmi gandon. deyman, duduq biladi. Gapni gapiga uroni detski mazgi biladi. Ayangni onangni sizga haromi Turkmanistonni jalabi o'char onangni sizga. Qattiqdan bo'lgan biladi. Ne onang to'kilib ketgan spermani bilan burchagidan oqizib qo'ygan jalab. Ye onangni ami, onangni sizga onang o'lsin sen jalabdi. Ye onangni sizga ami o'tmagan jalab. Amerikan prostitutkasi gapir. Ye onangni sizga Amerika kelish sen uchun orzu jalabimni bolasi. Ye onang o'lsin seni urug' aymog'ingga orzu jalab. Turkmanistonni jalab onangni sizga seni pashmandovka. Ayasi am o'zi ham am jalab. Ayu degan qiz u Turkmanistondanmi? Men ayi degan qiz bilan so'kishyapmanmi? Yo'q, men Honda bilan. Ha, bo'ldi-da, ayi nima aloqasi bor Turkmanistonda? Yo'q, bu qiz ham Turkmanistondanmi deyman-da. Aka adashdi. Xudo. Yo'q. Gapir jalabimni bolasi, onang o'lsin seni. Onajoningni sizga seni. Kambag'alsan, qilyapsan. Onangni ami, onangni sizga Turkmanistonda o'tmay qolgan jalabi, aming o'tmayaptimi? Gandon, ye onang o'lsin, onangni sizga Honda degan nikingga qo'ttag'im jalab. Onang havas qilyapsanmi Honda minishga? Ha. Veligim ham. Ha? Veliging ham kambag'al sen ekansan. Gandon nimaga menga otangga qarab kambag'al deysan bo'lmasa? Ye onangni sizga. Aha. Oldinga ikkita qo'y, ikkita mol bilan chiqarib yuborgan bo'lsam ko'chaga chiqib jalablik qilib, onangni sizga jalabdi bolasi. Keyinchi? Ayang ham jalabida sizga shantaj qilib bosilgan, sen ham jalab bo'lding, go'ram bo'lmading onangni sizga. Onasiga qarab qizini olib bekordan bekor ko'chada qolib ketding onangni sizga. Ha, keyinchi? Keyin? Keyin nima keyin? Meni bu emas. Mana keyin nima bo'lyapti? Keyin nima bo'lyapti? Shu qizim kelib o'zimga sakrayapti. Nima bo'ladi keyin? Oq padarlik.